Assalomu alaykum, ETV telekanalda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Gulzor Abdullayeva. Yelliqala tumanidagi barcha ta'lim muassasalarida vatanparvarlik oyligi doirasida vatan muqaddas, uni himoya qilish sharafli burchdir shiori ostida uchrashuvlar bo'lib o'tmoqda. Ana shunday uchrashuvlardan biri 18-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari harbiy xizmatchilari va tuman yoshlari ishtirokidagi mazkur uchrashuv avvalida O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangradi. O'tayotgan bu kabi uchrashuvlar mamlakatimiz yoshlarini harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni xalqimiz kelajagiga daxldorlik hissida voyaga yetkazish, yurtimizning harbiy salohiyati va vatan himoyachilarining jangovar shayligi bilan yoshlarni tanishtirish maqsadida tashkil etildi. Bugun yig'ilishimizdan maqsad yoshlarni milliy g'oya va vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash. Ularni qalbi va ongi vatan himoyasi sharafli va muqaddas burch ekanini chuqur singdirish. Milliy armiyamizga jismonan baquvvat va ma'nan yetuk yoshlar zarurligi, harbiy xizmat har bir O'zbekiston fuqarosi uchun muqaddas burch ekanini haqida tushuncha mustahkamlashni iboratdir. Shuningdek, uchrashuv davomida so'zga chiqqan qurolli kuchlar xizmatchilari o'zlarining faoliyati, harbiy xizmatning qiyinchiliklari, shuningdek yaratilgan sharoitlar, vatan himoyachisi bo'lib yetishish uchun yoshlikdan nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida atroflicha so'zlab berdilar. Xizmat davomida mustaqil bo'laman degan davr oralig'ida chet ellardan Slovakiya, Vengriyadan ko'rdik, Turkmanistonni ko'rdik. Shu vaqtdagi ofitserlarni hayoti, harbiylarni hayoti bilan hozirgi bizning hayotimizni taqqoslab ko'rib, bugungi kunlarimizga shukrona aytish kerak. O'z navbatida sport sohasida bir qator yutuqlarga erishgan harbiylar ham o'tkazilayotgan musobaqalarda erishayotgan yutuqlari haqida gapirish barobarida milliy armiyaning mudofaa qudrati, harbiy xizmatni o'tash tartiblari haqida batafsil ma'lumotlar berishdi. Shuningdek, uchrashuv davomida yoshlar harbiy soha bo'yicha o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldilar. Sizlar saralash qancha vaqt davom etdi va sizlar nechta harbiy xizmatchi orasida saralab oldingiz? Albatta, bu musobaqaga tayyorgarlik birinchi navbatda okrug miqyosida bo'lib o'tadi. Okrug miqyosidan saralab olingan harbiy xizmatchilar Mudofaa vazirlik tarkibiga saralashga boradi. Bu yerda 100 nafardan kam bo'lmagan harbiy xizmatchilar saralash bosqichida qatnashadi. Saralash bosqichidan o'tgandan keyin ham 25 nafar harbiy xizmatchi qoladi saralash mobaynida. Bu 6 oy davomida saralash davom etadi. Bu ya'ni fevral oyidan boshlab. Juda katta qiyinchiliklar, mashaqqatlar, kechani kechadimi, kunduz-kunduzmi, hamma komandaga tushish uchun harakat qiladi bor kuch qudrati bilan. Mana bugun Ellikqal'a tumani bolalar musiqa va san'at maktabida bitta katta tadbir bo'ldi. Bu tadbir o'ta ko'tarinki ruhda o'tdi. Bu yerda harbiy akalarimiz har xil chiqishlar qildi. Bu tadbir orqali bizni harbiy xizmatga qiziqtirish maqsad qo'yilgan ekanlar va bu maqsadlarga yetishdi. Tadbirda har xil savollarimizga, o'zimizga kerakli savollarimizga kerakli javob oldik. Shuningdek, uchrashuv davomida yurtimizda o'g'il-qizlarning barkamol bo'lib voyaga yetishi uchun katta e'tibor qaratilayotgani, qurolli kuchlarimizda olib borilayotgan izchil islohotlar sabab milliy armiyamiz yoshlar uchun chinakam mardlik, matonat va jasorat maktabiga aylangani ta'kidlandi. Shundan so'ng harbiy sohaning turli mutaxassislari yoshlarga o'z sohalari haqida ma'lumotlar berishdi. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan mazkur uchrashuv davomida harbiy garnizon orkestr jamoasi yig'ilganlarga milliy armiya qudratini madh etuvchi konsert dasturini taqdim qildi. Siz xushyor turasiz yurt sarhadida, buzg'unchi kimsa ham qololmas jur'at yomonlik kessa-da o'y xayolida. Siz bugun yoshlar uchun eng oliy o'rnak, vatanga sadoqlik timsolidirsiz. Saflarda shaxtamsiz, boshingiz yuksak, siz aziz vatanim,
iftixorisiz. Hech ikkilanmay aytish mumkinki, jangovar tarzidagi kuy va qo'shiqlar qatnashchilarga vatanparvarlik ruhiyatini bag'ishladi. Men O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari harbiy xizmatchisi, kichik sarjant Qahhorov Oybek G'ofurjo'g'liman. Men 2019-yil Qozog'iston Respublikasida bo'lib o'tgan 5-chi xalqaro armiya o'yinlari sovrindori. Mana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani bolalar va o'smirlar musiqa va san'at maktabida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, yoshlarni vatanga bo'lgan muhabbatini oshirish, ularni vatanparvar inson qilib tarbiyalashda tarbiyalashga qaratilgan tadbirlar bo'lib o'tyapti. Mana bugun biz harbiy xizmatchilar yoshlarni mana bunday o'zimiz yutuqlarimiz bilan ularni ruhlantirish, ularni vatanga muhabbatini oshirish va ularni kelajak avlodni vatanga munosib voris qilib tarbiyalashda biz harbiy xizmatchilar o'z hissamizni qo'shib kelmoqdamiz. Uchrashuv davomida vatanning mart posbonlariga bo'lgan ishonch, qurolli kuchlarimiz qudratini his etish va faxrlanish, qalblarda yanada yuksalayotgan yurtkoriga yarash tuyg'usi bo'y ko'rsatdi. Vatan uchun bel bog'ladik, yuraklarda yonar cho'x. Qani do'stim, saflarga kel, boshing uzra ko'tar to'x. Bugun vatan o'g'lonimiz, hur tinchlikning qalqoni, sergak o'tar har onimiz, biz istiqlol posboni, sarhadlarga bo'ylanmas yov, taxilsiz ostonamiz, jon berib bo'lamiz. Xo'p, maydonda mardonamiz. Qani do'stim, o'zini ko'rsat. Bekliginga bo'l ega, qaytarilmas bunday fursat. Posbon bo'l aziz elga. Bunday uchrashuvlar yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda munosib vosita bo'lib xizmat qiladi. Kuni kecha Ellikqal'a tuman markazidagi madaniyat saroyi binosi oldi odamlar bilan gavjum bo'ldi. Sababi vatanparvarlik oyligi doirasida shimoliy g'arbiy harbiy okrug qo'shinlar qo'mondonligining harbiy chiqishlari va ko'rgazmali tadbirlari bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida. 14 yanvar vatan himoyachilari kuni yurtimizda umumxalq bayrami sifatida keng nishonlanib kelinmoqda. Shu jumladan Ellikqal'a tumanida ham ushbu sana munosabati bilan harbiy parad bo'lib o'tmoqda. Ellikqal'a tumaniga yetib kelgan harbiy xizmatchilar aholiga xush kayfiyat ulashish, umumxalq bayramiga aylangan vatan himoyachilari kuni shukuhini tarqatishni maqsad qildi. Ko'zlarida quvonch bilan harbiylarni qarshi olayotgan yoshlar, harbiy akalariga bo'lgan qiziqishlarini yashira olmayotgan bolajonlar mehmonlarni peshvoz kutib oldi. Shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan o'tkazilgan mazkur tadbirda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etishga qaratilgan mana shunday tadbirlarning ahamiyati haqida to'xtalib o'tildi. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Mirziyoyevich tomonidan 2020-yil 10-yanvardagi Xavfsizlik kengashi yig'ilishida, ya'ni biz yoshlarga bo'lib o'tgan ishonchlarni oqlash maqsadida mana bizning harbiy okrug, Shimoli g'arbiy harbiy okrugi boshchiligida vatanparvarlik karvoni o'tkazilmoqda, vatanparvarlik karvoni aksiyasi o'tkazilmoqda. Bu aksiyada biz har bir tumanlarga borib o'zimizning harbiy chiqishlarimiz, harbiyga bo'lgan qiziqishlari, ya'ni uyushmagan yoshlarga o'zimizning harbiy chiqishlar bilan qiziqishlari, vatanparvarlik tuyg'usi, ya'ni vatanga bo'lgan sadoqat, unga bo'lgan ishonch, harbiylikka bo'lgan ishonchni oshirish, ya'ni biz harbiy xizmatchilarda, nafaqat harbiy xizmatchilarda, biz yoshlarda bo'lgan ishonchimizni, vatanga bo'lgan mehr va muhabbatimizni o'z chiqishlarimizda ko'rsatib, ularga tadbirlarimizni o'tkazib kelmoqdamiz. Ellikqal'a tumanida harbiy vatanparvarlik karvoni 1 marta mehmon bo'lmoqda. Vatanni aytganlardek faqat mardlar qo'riqlaydi. Bizning ota-bobolarimiz mana 2-jahon urushida qatnashgan vaqtlarda ham o'zining qahramonliklarini ko'rsatgan. Yosh sportchi Jumanazar va Latofat ham bunday tadbirga 1 marta qatnashmoqda. U ushbu bayram tadbirida sportning an'anaviy karate do turi bo'yicha chiqishlarini namoyish etdi. Ellikqal'a tumanimizga vatanparvarlik karvoni yetib keldi. Bu bayram juda ham zo'r bo'lyapti. Harbiy vatanparvarlarning chiqishlari juda ham zo'r bo'lyapti. Bu tadbirda menga yoqqan jihati Temuriylar maktabining chiqishlari yoqdi. Bu tadbirda o'z chiqishlarimizni namoyish qildik va tadbir juda ham zo'r bo'lyapti. Bizning tumanimizda bunday
tadbirlar yanada ko'proq bo'lishini xohlaymiz. Shuningdek, tadbir davomida yangragan jangovar tarzdagi kuy va qo'shiqlar tomoshabinlarga vatanparvarlik ruhiyatini bag'ishladi. O'tkazilgan mazkur tadbir doirasida sport musobaqalari ham tashkil etilib, yoshlar arqon tortish, tosh ko'tarish, o'q uzish kabi sport turlari bo'yicha bellashdilar hamda g'oliblar Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Shundan so'ng harbiy vatanparvarlik karvonlari Qoraqalpog'iston Respublikasining boshqa tumanlariga ham yo'l oldi. Mamlakatimizda yoshlar va ularning taqdiri davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Chunki kelajak hayotimizni hal qiluvchi kuchi ham bu yoshlardir. Shu ma'noda mamlakatimizda yoshlarga qaratilayotgan e'tibor nafaqat moddiy va ma'naviy tarafdan, balki ularning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, huquq va manfaatlarini himoya qilishga yo'naltirilayotgani bilan ham ajralib turadi. Muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan hokim va yoshlar uchrashuvi ham aynan shu maqsadga yo'naltirilgan. 2020-yil kirib kelishi bilan yangi rejalar, yangi maqsadlar sari qadam qo'yar ekanmiz. Avvalo xalq farovonligi va tinchligi, yurt obodligi ezgu maqsadlarimizning poydevoridir. Sir emaski, hozirgi kunda mamlakatimizda yoshlar masalasiga alohida e'tibor berilib, muhtaram prezidentimiz boshchiligidagi 2019-yil 27-dekabr kungi yoshlar bilan uchrashuvda 2020-yil yoshlar siyosatda tub burilish yili bo'lishini ta'kidlab o'tgan edi. Shu munosabat bilan Ellikqal'a tumanidagi barcha sektor rahbarlari tumandagi yoshlar muammolarini o'rganib, amaliy yordam berish ishlarini olib bormoqda. Ellikqal'a tumani hokimi Saidamat Saidalimovich Avesov va O'zbekiston Respublikasi prezidenti Xalq qabulxonasi Ellikqal'a tuman bo'lim mudirasi Anajon Razzakovalar joriy yilning 16-yanvar kuni Guldursun ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 13-sonli umumta'lim maktabida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda mutasaddi, korxona, tashkilotlar va muassasalar rahbarlari, ovul fuqarolar yig'ini faollari, shuningdek tadbirkor yoshlar, sport musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan yigit-qizlar va shu yerlik yoshlar ishtirok etdi. Tadbirda tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezovning yoshlar hayotiga oid o'nlab yo'nalishlar bo'yicha tumanda olib borilayotgan ishlar, oldimizda turgan muhim vazifalar haqida so'z yuritdi. Ochiq muloqot tarzida tashkil qilingan uchrashuv qizg'in bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, ozod va obod yurtimizda yaratilayotgan sharoitlardan unumli foydalanib, egallagan bilim va ko'nikmalarni amaliyotga joriy eta olish yetuk tajribali mutaxassis bo'lishning eng birinchi qoidasi ekanligi barchamiz uchun muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, yoshlarga oid davlat dasturida ko'zda tutilayotgan maqsad va vazifalar, ayni kunlarda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan yangiliklar ochiq muloqotlarda bayon etildi. Ta'lim tizimida olib borilayotgan, xususan oliy ta'lim yo'nalishlarida amalga oshirilayotgan islohotlar, tadbirkorlik faoliyatini qanday qilib amalga oshirish kabi mavzulardagi savollarga mutaxassislar atroflicha javob berib o'tishdi. Respublikamizda yoshlar kelajagimiz davlat dasturini qabul qilingani bu yo'nalishda olib borilayotgan islohotlarning salmog'ini oshirishga xizmat qilayotgani bilan ahamiyatlidir. Yoshlar tomonidan bildirilgan fikrlarda o'qish, sport, obodonlashtirish, tadbirkorlik bilan bog'liq mavzular ilgari surildi. Ushbu yo'nalishlarda ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida zaruriy ma'lumotlar berilar ekan, yoshlar oldida turgan muhim vazifalar, ya'ni o'qish, bilim olish, dars mashg'ulotlarida to'liq ishtirok etish, huquqbuzarlik va jinoyatchilik kabi beboshliklardan o'zini tiya bilish singari ko'plab masalalarda mulohazalar o'rtaga tashlandi. Uchrashuv davomida tuman hokimi yoshlarni o'ylantirayotgan muammolarni eshitib, ularni bartaraf etish yuzasidan mutasaddilarga zarur topshiriqlar berdi. Yigit-qizlarning bir qator taklif va tashabbuslari ham qo'llab-quvvatlanib, ularni amalga oshirish yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. ETV'dan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.